Tavbanın şartı birincisi. Qilingan xatolarga haqiqatdan adomat qilish. Endi yoshida bo'ladi-da, falon shiyam qilgan, men ham qilib qo'yibman-da, endi o'sha kuni o'shna qilmasam bo'lmasdi, o'sha kuni achig'im chiqarib yubordi, haqiqatan o'lmasam bo'lmasdi. Endi kattaroq pul, endi o'sha vaqtda shu qiziqib qilib qo'ydi-da, deydigan o'zini oqlovlar bo'lsa, u tavba tavba bo'lmaydi. Men haqiqatan xato qildim. Haqiqatan nafsimga ko'yib kirdim. Haqiqatan shaytonga aldandim. Haqiqatan men yomonman. Ya Alloh endi kechirgin, endi yaxshi bo'layin deb yomonlikni tan olib, xatolarni tan olib, nadomat bilan achinish kerak. Birinchi shart. Ikkinchisi haqlarni shu Alloh subhanahu va taoloning o'ziga tavba, nadomat, ikkinchisi qaytganini Allohga e'lon qilish kerak. Parvardiga qaytdim shu gunohdan. Uchinchisi qaytib qilmaslikka ahd qilish kerak. Ahd va'da berish kerak. Parvardiga qaytib qilmayman. To'rtinchisi odamlarni haqqisi ularni halol qilib qo'yish kerak. Agar o'sha haqlarni ado qilmasa, Allohga bo'lgan oldingi 3 ta tavba o'tmaydi. 3 bosqich, ya'ni nadomat, Allohga kechirim so'rash, qaytib qilmaslikka bo'lgan ahd o'tmaydi. Bandalar bilan o'zingizning o'rtangizdagi munosabatda agar o'rtadagi rozilikni hosil qilinmasa. Yana bitta qo'shimcha, ularni yuvadigan yaxshi amal qilib qo'yish tavsiya qilinadi. Lekin yuqoridagi 3 tasi shart. 4-inchisi odamlar bilan bo'lgan munosabatlardagi tavbani shart. Mana shu 4 ta shart to'la ado qilinish kerak. U hamma gunohdan birdan tavba qilinish kerak. Borib kelaveringchi, nasi yo'q. Yo'inki mayli falon narsani qilaman-u, tavba, lekin falonchi ishim bor, shuni sal endi 1-2 yildan keyin qilarman desa bo'ldi, qo'yanini ham qabul qilmaydi. To'g'ri, biz ahli sunna val jamoada tavbani bir qismi masalan inson bitta narsadan tavba qilsa qabul qilinadi deyiladi. Endi masalan kishi ikkita gunoh qilayotgan bo'lsa, bittasidan tavba qilsa qabul qilinadi deyiladi. Qaysi ma'noda? Orqasidan ikkinchisini ham qilguncha, ikkinchisidan tavba qilguncha qabul qilinadi bu narsa. Lekin men uni qila olaman deb jur'at qilsa qabul qilinmaydi. Lekin tavba inshaalloh uni ham qilaman deb turib, banda ojizligidan bittani tavba qilib olib, ikkinchisiga qarab yurayotgan bo'lsa, inshaalloh birinchisi ham o'tadi. Umid qilinadi shunday. Lekin asli tavbani qoidasi hamma gunohdan birdan tavba qilinadi. Zohiriy botinisidan, hatto qalbdan o'tganidan, yomon gumondan ham tavba qilish kerak. Bir safar kech qolgansiz, men siz haqingizda yomon gumon qilganman. O'shandan ham tavba qilish kerak. Agar qalbdagi gunohlardan ham tavba qilinmasa, qalbdagi gunohlar ko'p, yomon gumon bor. Birovni yomon, musulmonni yomon ko'rish bor. Qalbda adovat saqlash bor, hasad bor, kibr bor, ujub bor, o'ziga baho berish, riyo bor. Serob qalb gunohlari o'ta serob. Shuning uchun Alloh vazaru zohiral ismi va batina. Gunohni oshkorini ham, maxfisini ham tashlanglar degan. Faqat zohirisini emas, botinligini ham tashlang. Hammasini tashlash kerak. Keyin tavba tavba bo'ladi. Men riyodan tavba qildim, ammo lekin menda yaxshi odam yo'q, kibrdan tavba qila olmayman desa, u tavba bo'lmaydi u riyodan. Hammasidan tavba qilish kerak. Ana hammasidan tavba qilib, Alloh subhanahu va taologa yuzlanadi.